oltinchi qism ollohning rahmati keng shayton bandani to'g'ri yo'ldan uradi gunoh ishlarga boshlaydi nafsga yoqadigan narsalarni unga yanada chiroyli qilib ko'rsatadi ammo ollohning rahmati keng u zot bandaning har qanday gunohini kechirib yuboradi inson hayot so'qmoqlarida qoqilganidan keyin yana qaddini tiklab olishida bu imkoniyatning o'rni beqiyos zero kechirimlilik bor yerda kelajakka ke ishonch olg'a qadam tashlash bo'ladi aks holda inson qalbi umidsizlikka to'ladi tushkun kayfiyat uni mavv etadi alloh taolo shunday marhamat qiladi ey muhammad turli gunoh ma'siyatlar bilan o'zlariga javr qilgan bandalarimga Allohning rahmatidan noumid bo'lmanglar albatta Alloh o'zi xohlagan bandalarining barcha gunohlarini kechiradi albatta Alloh mag'firatli mehribondir deb ayting zumar surasi 53 oyat agar banda gunoh ishdan to'xtab tavbaga yuzlansa Alloh uning xatolarini kechiradi u zotning karami keng marhamati ulug' xohlagan bandasi gunohlarini kechirib rahmatiga daxil qiladi shuning uchun hech bir banda allohning rahmatidan noumid bo'lmasin rivoyat qilinishicha Nabi sallallohu alayhi va sallam bir kuni sahobalar oldiga chiqdilar qarasalar ular bir biri bilan hazillashib kulishib o'tirishgan ekan shunda payg'ambarimiz jonimiz izmida bo'lgan zotga qasamki agar men bilgan narsalarni bilganingizda kamroq kulib ko'proq yig'lardingiz dedilar keyin ketdilar bu gapni eshitgan sahobalar ko'ziga yosh keldi shu onda Alloh vahiy orqali ey muhammad nega bandalarimni noumid qilasiz deb xitob qildi payg'ambar alayhissalom ortlariga qaytib kelib xursand bo'linglar to'g'ri yo'lda yuringlar g'uluvga ketib haddingizdan oshmanglar deb marhamat qildilar agar banda chin dildan istig'for aytsa unga yaxshilik eshiklari ochiladi allohning rahmatiga istig'for bilan erishiladi gunohi uchun pushaymon bo'lgan masiyatni tark etgan insonga rahmat eshiklari doim ochiq abu hurayra roziyallohu anhu rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi birontangiz yo'qotib qo'ygan narsasini topganida qanday sevinsa alloh sizning tavbangizdan bundan da ko'proq sevinadi muslim termiziy rivoyat qilgan faraz qiling musofir odam kimsasiz cho'lda ketayotgandi kutilmaganda ulovini yo'qotib qo'ydi uni rosa qidirdi yerda ham ko'kda ham yo'q har chand urinsa ham olmayapti. taomi ichimligi kerakli hamma anjomlari ulovi bilan ketgan musofir tushkun kayfiyatda bir daraxt soyasiga kelib dam oladi soya salqin joyda ko'zi ilinib uxlab qoladi biroz mizg'ib ko'zini ochib qarasa ulovi tepasida turibdi o'sha onda yo'lovchining sevinchi ichiga sig'may ketadi shunday emasmi agar banda gunohdan tavba qilsa olloh undanda ko'proq xursand bo'ladi qarang olloh bizga qanchalik mehribon zot biz aybimizni tan olib qilmishimizga pushaymon bo'lsak o'zimizni o'nglasak parvardigorimiz bizdan rozi bo'lar ekan ziyoviddin rahimning istig'forning 40 xosiyati kitobidan